221 Cobalt haydovchisi, yo'l bering. Men Dehqonov Qahramonjon, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining Farg'ona filialida travmatologiya bo'limida vrach bo'lib ishlayman. Bizga Rishton tumanidan bemor Siddiqov Sherozbek 15 aprel kuni yo'l transport hodisasi natijasida jarohat olib, og'ir holatda kelgan. O'ng yelka suyagi ikki joydan olti bo'lakka bo'linib, parchalanib singan bo'lgan. Suyagi olti bo'lakka bo'linib ketgani sababli ochiq usulda ochib operatsiya qilganmiz. Hozir bemor uyida ham bizni nazoratimizga kelib turishibdi. Har bir insonni peshonasiga nima yozilgan, Allohning o'ziga ayon. Mana shu aprel oyining avvalida shogirdlar bilan bir yerdan potadan qaytib kelib turib, Rishton tumanining Qipchoq qishlog'ida avtohalokatga uchradik. Endi o'sha paytda nima bo'ldi, nima bu qo'ydi, Xudoga ayon. Xullas, o'zimga kelib, ko'zimni ochib qaraganimda Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam Farg'ona filialida o'zimni anglagandek bo'ldim. G'ira-shira bir eslayman. Kerakli muolajalarni qilishdi. Endi haligilar shunaqa ishlayaptiki, bularning mehnatini ko'rib inson qadri naqadar baland ekanligini bildim. Rahmat shularga deyman. Dunyoda shunday insonlar borki, o'zidan ko'ra ham xalq manfaatini ustun qo'yadigan insonlar bor. Mana shulardan biri Farg'onada travmatologiya bo'limida ishlaydigan Qahramonjon doktor mana shunday insonlardan bo'ladi. Meni o'g'lim juda qattiq avariyaga uchrab, katta avariyaga uchrab, juda ham og'ir jarohat bilan borib yotqizildi. Mana shu Qahramonjon kechasi kunduzi birga bo'lib, doim nazorat qilib, sog'lig'ini tekshirib, xuddi o'zini ukasidek, o'zini qarindoshiga qarab oyoqqa turg'izib berdi. Operatsiyani ham chiroyli qilib o'tkazdi. Juda ham katta jarrohlik amaliyoti bo'ldi. Mana shu Qahramonjondan men rosa ham xursandman, juda ham minnatdorman. Iloyim umri uzoq bo'lsin, boshi toshdan bo'lsin. Iloyim uyida faqat yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Farzandlarini bag'riga bosib katta qilib rohatini ko'rsin iloyim. Iloyim meni o'g'lim Sherozbek ham Qahramonjonda yaxshi kunlarda kerak bo'lib xizmatini qilsin. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Farg'ona filiali travmatologiya bo'limida bir yil davomida jami 1200 ta bemor davolanib ketadi. Bu bemorlardan 60-70% operativ davoga muhtojlar. Biz bu bemorlarni operativ davolab, bu bemorlardan 70-80% yuqori texnologik operatsiyalar amalga oshiriladi. Bu bemorlarimizdan aksariyati son suyagi bo'yin qismidan singanlarni son chanoq bo'g'imini total endoprotezlash operatsiyasi o'tkazilardi. Bu faqat Toshkentda amalga oshirilardi. Hozirda o'zimizni bo'limda bunday operatsiyalarni bajarib kelmoqdamiz.